Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Muhammad Yusuf haqida yangi ssenariyimiz tayyor bo'ldi. Ushbu ssenariyda boshlovchilar so'zi, shoir hayoti, she'rlari, sahna ko'rinishi, musiqiy bezaklar bilan qo'yilgan. Ssenariyda Telegram sahifamizdan Yulduzcha 1987 Telegram sahifamizdan yuklab olasiz. Bepul tarzda albatta. Demak, Dokument market. Demak, ssenariyimiz Muhammad Yusuf "Qalb quyoshi" deb nomlanadi. Dok variantda bemalol qog'ozga chiqarib nima qilish. Mana, boshlovchilar so'zi, musiqiy bezaklari, havolalari bilan tashlangan. Direktor so'zlari, kim ochib berishi, hammasi yozilgan. Uning she'rlaridan, Muhammad Yusuf she'rlaridan Muhammad Yusuf so'zlari ham mana yasalgan. Havolasini video tagida qoldiramiz. Bemalol Telegram sahifamizdan yuklab olishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.